Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Xudo xohlasa, mana terbanadigan beshigimizni motorlari. Hozir sizlarga yoqib ko'rsataman. Xo'p, bittasini yoqadigan bo'lsak, Bluetoothga ulanadi telefon orqali. Ikkinchisini yoqadigan bo'lsak, bu terbanadi. Bu variantimiz ham xuddi shunday. Bunisini yoqamiz, terbanyapti. Ikkinchisini yoqadigan bo'lsak, telefonga ulanadi, Bluetooth orqali ulanadi. Mana ega fleshga tushadi. Fleshka orqali ham ishlaydi. Bunda ham xuddi shunday, manaqa joyda fleshkasi bor. Kimga shunaqa motorlar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Narxi 850 ming so'm, доставка si ichida. Xohlagan beshikka tushadi. O'zimiz yog'och beshiklar bo'lsa, tushaveradi. Yo'q, beshigimiz yo'q desanglar, beshigi ham bor, taxlanib yig'iladigan varianti bor. Kimga shunaqa motorlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Bir soni 3 dona qolgan. Ulgurib qo'yinglar.